Narxini 20 million deyapti. Qo'shib bo'lsa, qo'shib. Jupini 30 million deyapti. Jupiga 30 million. Berasanmi? 1000 dollar beraman. Menga ma'qul kelsa, aloqa chiqarasiz. Telefon nomerlarini qo'yib Bo'lmaydimi? qo'yamiz. Telefon nomerni aytingchi. 99lik. 99lik 917 917 39 39 30 30 95. Aloqa chiqarasizlar. Tang tang. Zo'r bo'ladi, xursand bo'ladi. 5 idi. Ishdan qora qo'chqorimiz tozalaridan akalar, xudo xohlasa sizlar uchun zo'rlaridan topib qo'ydik mana. Qo'chqor hammasi xudo xohlasa. Dumbalarni qarang, xudo xohlasa zo'rlaridan ideal. Ko'chagina dumbalari, yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa. Yeb ichishlarida muammosi yo'q akalar, mana qaranglar, mana qo'yib qo'yishgan dumbalarni. Xudo xohlasa zo'rlaridan. Pullar nech puldan? 6,5 ta o'ptimga aka. 6,5 dan o'qitdim, ha? Jarsa hayron Qayerni qilib berasizlar? Telefon nomer qo'yasizmi? Ha, 50 lik. 50 lik. 504 504 44 43. 44 43 ga aloqa chiqib Постоянно bo'ladi. Постоянно qo'yib bo'ladi akalar. Va dumbalarni qaranglar, bittalar laykni bosib Bo'ylari qo'yinglar 80 şeylarga. plyusga o'xshayveradi. 80 plyusda ekan bo'ylari akalar. Aloqa chiqib keyingi partiyani arashanlaridan kelar, arashanni tozalaridan kelar, hamma akalar. Xudo xohlasa zo'r quloqlarini qaranglar, quloqlari 20 xudo xohlasa quloqlari oqini quloqlari xudo xohlasa zo'rlari. Baqsangiz maza qilib olasiz. Hammasi qo'chqor akalar buni. Xudo xohlasa hammasi qo'chqor. Bunga ma'qul kelsa telefon nomer qo'yishsin, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz xudo xohlasa, aloqa chiqib olasizlar. Pullari nechi puldan ekan? 4,5 milliondan narx aytishyapti. O'zi qo'chqorlar. Telefon nomer qo'yib ko'rasizmi? Aytavering. 94 lik. 94lik 503 503 20 60. 20 60 aloqa chiqib ko'rasizlar. O'ptimga. Optumga. Optumga odam akalarimiz aloqa chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa zo'r arzonlatib berishadi. Vodiy bo'ylab dastlabkilari bor. Kelishib qolsalar u yog'i ham bor, dastlabkilar bor. Keyingi partiyalarimiz ham shu arashanlaridan. Zo'r. Quloqlari, yuzlari hammasi tiniq holatda turibdi akalar. Qo'chqorlarni qaranglar akalar, zo'rmi? Laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qolsin akalar. Ikki dona aka, qorasidan bor ekan, qolgan hammasi sariqlar ekan. Pullari nechi puldan? Qoralar. Pullari nechi pul? 5 milliondan. 5 milliondan narx aytishyapti ekan. Telefon nomeri bormi? Bor. 95 lik. 95 lik 879 879 12 12. 12 12 aloqa chiqaverasizlar. Arzonlatib berishadi. Ikki dona qo'zidan kerak, mana o'ta zo'ridan kerak. Xudo xohlasa zo'r. Ikki dona bor ekan tozasidan. Shunaqa akalarimiz bo'lsa, yuzlari o'ta tiniq holatda, quloqlarini qaranglar akalar, quloqlarini. Shu nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Ha, baqa va, ha, bek aka. Nechi puldan bo'ldi? Bek akam, bek. Bek, bek. Puli nechi pul bo'ldi aka? Puli 36. 36 dan ketdi mana shular aka. Qora kashtanlarimizda aka. Baq quyosh, quyoshga to'g'ri kelib qolar ekan. Mana aka. Qo'ylari 75 plyusda xudo xohlasa chiqaveradigan qo'ylarimiz akalar. Qora kashtanlardan so'ragan akalarimiz bo'lsa, qo'zi qo'chqorlar hammasi xudo xohlasa akalar. Yosh hali. Pullari nechi pul ekan buni? 42 dan deyapmiz, ozgina kami bor. 42 dan narx aytishyapti. Kami bor. Aloqa chiqaverasizlar, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz xudo xohlasa akalar. Ikki dona sariqlaridan ham bor ekan. Telefon nomer 88lik. 88lik. 050 60 50. 050 60 50 ga aloqa chiqaverasizlar. Zo'r ekan. Olti ekan, Qo'chqoridan ekan. Narxi nechi pul ekan, Obdi aka buni? 8 million. 8 million narx aytyapti. Dumbalarni qaranglar, dumba razrezlari, zo'rlaridan. Oyoq yo'qonligini ham qarang, buni hali qo'zi narsa. 5 oylik. 5 oylik qo'zi akalar mana. Zo'ridan boqaman degan akalarimiz bormi, xudo xohlasa. Quloqlarini qarang, yuzlari o'ta tiniq. Zo'ridan. Toza qirg'iz bor. Pulini nechi pul dedingiz? 8 million so'mga. 8 million so'mga. Dastlabki qilib yetkazib beramiz. Dastlabki qilib, xudo xohlasa yetkazib berishadi akalar. Aloqa chiqib, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz hozir. Aytingchi nomerni. 77lik. 77lik. 285 285 93 93. 93 93 ga aloqa chiqaverasizlar akalar. 97 bo'lyapti aka. Endi ustiga yurib beryapman. Baraka bo'layotgan yerlarda ekan akalar mana, xudo xohlasa. Baraka bo'layotgan yerida. Yo'q, aka mana bozordamiz. Qo'shqon olaversin, men xafa emasman, lekin o'sha pulga bersangiz, Qaysi aka biri bor? aka men siznikilik uchun olyapman. Hammasi Boshqa bitta tomonda olmasdim. Hammasi barobar baho bo'lyapti. Uni oldim, akalar. rozi Bolalari bor, bo'lsin. xudo Yengil xohlasa. bersangiz olaman. Nurdin aka, sig'maydi aka dangali. Siqqanda yalinmasdi. 21,5 millionga buni qo'ydi. 21,5 millionga hammasi baho bo'lyapti. Aka, yurgan mana sotaversin, olaversin, men qarshiligim yo'q. 22,5 dan kam yo'qdi. Bu yoq turibdi, bu yoq 21,5. Aka, 100 ming qo'shib, 50 ming qo'shgan ham olaversin. 50 ming qo'shgan. Bering aka, ma'qul kelgan bo'lsa. Olim yetmadi dangali. 21,5 millionga bo'lsa, men oldim, buni qo'yaman. Rozimisiz, yo'qmi? Barakami? Yo'q, aka, 200 ming ka nima bo'ldi mana oldim. Bo'g'oz chiqsa Aka, baxt, oldim. Rozimisiz? Aka, ustiga yurib ziyon qanday xafa bo'lib ketganim yo'q. Ha, nima bo'lyapti? Barakani o'g'lon, tutib turibman men. Syomka tushib turibsizlar. Nechtasi? 5 ta qarasa qo'zi bor. Mana 5tasi. Maydan. 5 donasi baho bo'lyapti. Qanchadan? Xursandmisan? Bor, bor aka. Xursandmiz. Yerimni oldim, xursandman. 34 ni sotdim. Chekayapman, beraman. Bor, bor aka. Beraman jonlarga. Bering. Yo'q. Bering. Ma'qul kelsa bering, ma'qul kelsa. Islomjon sen olaver. Shaydoda xolos avvalo baraka topar. Akalar, qo'ylarimiz yiriklariga yetib keldik mana zo'rlaridan, kashtanlaridan, tozalaridan so'ragan akalarimiz bormi, qo'chqorlar? Pishakka o'tganmi bular? Yo'q, endi o'tadi aka. Qo'zimi hali? Ha, 11 12 oylik o'zi oralab 12 qoldi. oylik. Oz qolibdi pishakka o'tishiga akalar mana. Soni nechta? Va ham bu shu Soni? 21 ta soni. 21 ta akalar. Nimalarni qaranglar. O'ta zo'r akalar. Qo'y suyi 45 kilodan go'sht yog'i bor, aylanadi hammasi Xolos, ha. tekis. Narxlari 5 million 800 mingdan bo'lsa beramiz, optim bor. 5 million 800 mingdan optimga 6,5 milliongacha qo'y bor. Tanlab olsalar 6,5 milliondan. Optim olaman desalaring 5 million 800 ming so'mdan. Yana Xohlasa o'tib ham xayrini beramiz. qilib berishadi akalar. Aloqa chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Telefon nomerni aytingchi. 90lik 90lik 794 794 44 94. 44 94 ga aloqa chiqaverasizlar akalar. Xudo xohlasa. Baraka topadigan yerlar. Bilasizlar. Keyingi partiyalarimiz xudo xohlasa xudo zo'rlaridan. Qo'zi bular emas hali. Qo'zi. Qo'zi akalar hammasi hali. Xudo xohlasa endi pishakka o'tish arafasida qo'zilar. Xohlasa baraka topadigan yerlarida. Narxlari nechi pul? Narxlarini 5 milliondan deyapmiz. Bitta joyga bo'lsa ayri bor. 5 milliondan aytishyapti. Bitta oladigan odam bo'lsa hammasini ancha hayron qilib berishadi. Soni 11 ta. Soni 11 ta ekan akalar. Yeb ichishlari joyida, bitta qo'ra. Bitta qo'ra akalar. Yeb ichishlari, sog'lomliklari hammasi joyida. Eslari ham chiroyli kelaveradi. Ishlari ham chiroyli kelaveradi. Puliga yarasha xudo xohlasa. 75 plus. 75 plus bo'ylari. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa aloqa chiqib kelisha olaverasizlar akalar. Aytdim. Nomerlarimizni Ha. 97lik 97lik 700 700 32 63. 32 63 ga aloqa chiqaverasizlar xudo xohlasa akalar. 23 ga.